Bir kelin: "Oyijon, nimagadir o'ng tomonim og'rib ketyapti", debdi qaynonasiga. "Buni hammasi kam harakatlikdan. Ko'proq harakat qiling, ko'proq ishlang, turing, mollarga qarang", debdi qaynona. Oradan vaqtlar o'tibdi, oradan kunlar o'tibdi. Boyagi kelin: "Oyijon, nimagadir boshim aylanib ketyapti. Juda ham holsizman, shifokorga uchrashsakmikan", debdi yana qaynonasiga. Qaynonasi ustidan kulib: "Kelin, juda ham noziksizda, sizdaylik paytimda kasal bo'lish nimaligini bilmasdim. Boring, xamir qilib non qiling", debdi. Oradan yana kunlar o'tibdi, oradan yana vaqtlar o'tibdi, oylar o'tibdi. Boyagi kelin juda ham qattiq betob bo'lib qolibdi. Majbur u kelinni doktorga olib borishga qaror qilibdi, doktorga olib boribdi. Analiz javoblariga qarashsa, boyagi kelin jigar sirroziga chalingan ekan. Kasallik avj olib, kelin nogiron bo'lib qolibdi. Buni eshitgan qaynonasi: "Meni yolg'iz bitta o'g'lim shu nogiron ayol bilan yashaydimi? Men bunga ko'nmayman", deb nogiron kelinni ko'chaga haydab, o'g'lini yoshgina qizga uylantiribdi. Endi men bu bilan nima demoqchiman? O'zingizni sog'lig'ingizga o'zingiz e'tiborli bo'lmasangiz, o'zingizni qadringizga o'zingiz yetmasangiz, birov yetmaydi-da. Siz o'lib ketganingiz bilan, siz nogiron bo'lib qolganingiz bilan o'sha siz sevgan eringiz bo'ydoq o'tib ketmaydi. Bittasiga uylanadi baribir. O'shaning uchun o'zingiz sog'lig'ingizga o'zingiz e'tiborli bo'ling. Quriyotgan, suvsagan gulga bir tomchi suv kifoyada. U gul qurib, so'lib bo'lgandan keyin daryoni olib kelib suvlaysizmi, daryodan sug'orasizmi, keyin foydasi yo'q. O'shaning uchun o'zingizni qadringizga o'zingiz yeting. Assalomu alaykum. Bir kelin: "Oyijon, nimagadir o'ng tomonim og'rib ketyapti", debdi qaynonasiga. "Buni hammasi kam harakatlikdan. Ko'proq harakat qiling, ko'proq ishlang, turing, mollarga qarang", debdi qaynona. Oradan vaqtlar o'tibdi, oradan kunlar o'tibdi. Boyagi kelin: "Oyijon, nimagadir boshim aylanib ketyapti. Juda ham holsizman, shifokorga uchrashsakmikan", debdi yana qaynonasiga. Qaynonasi ustidan kulib: "Kelin, juda ham noziksizda, sizdaylik paytimda kasal bo'lish nimaligini bilmasdim. Boring, xamir qilib non qiling", debdi. Oradan yana kunlar o'tibdi, oradan yana vaqtlar o'tibdi, oylar o'tibdi. Boyagi kelin juda ham qattiq betob bo'lib qolibdi. Majbur u kelinni doktorga olib borishga qaror qilibdi, doktorga olib boribdi. Analiz javoblariga qarashsa, boyagi kelin jigar sirroziga chalingan ekan.